Bu yigit ulkan akulani tutib oldi, lekin insonlar baliqqa umuman e'tibor qaratishmadi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bir muddat avval internet olamda bir fotosurat ommalashgandi. Bu suratda Amerika Qo'shma Shtatlarilik baliq ovlovchisi tasvirlangan. Bu yigit ulkan uzunligi 3 metrlik akulani tutishga muvaffaq bo'lgan. Lekin internet tarmoqdagilar akula o'lchamiga e'tibor qaratishmadi. Assalomu alaykum. Mana akamiz mana bir oy bo'ldi, bir oy yozdi. Ozg'inida 3 kun bor, bir oy bor. Ha, ozg'inida tishim bir pasda semirib ketibdi, semirtiradigan ob. 75 kilo bo'ldik. Nech kilingiz oldi? 63 kilo. 75 kilo, 10 kilo, pasta 10 kilo oshdi. Ha? Voy, gap yo'q. Internetdagilarni ko'proq bu yigitning muskullari qiziqtirardi. Bu akula ovlovchisining ismi Elliot Sudal. U Amerikada juda ham mashhur kishi hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, u ilm-fan bilan shug'ullanuvchi olim hisoblanadi. Uni baliqlarni o'rganuvchi jamoasi ham bor. Ular okeandan baliqlarni tutib, maxsus hovuzga joylaydilar. Ularni o'rganadilar, tajribalar tugagach baliqlarni yana okeanga qaytaradilar. U ulkan akulani ham ushlashga muvaffaq bo'lgandi. Haqiqatan ham bu kamyob hodisa, akulalar juda ham yirtqich jonivorlar. Ularni ushlash mushkul dersiz, lekin internet tarmoqdagilar, asosan yosh qizlar akulaga emas, balki ovchining kubikli pressiga e'tibor qaratishdi. Ular kommentariyalarda olimning presslardan hayratda ekanini yozishmoqdalar. Ularning fikricha akula oddiy akula xolos, lekin qaddi-qomat kelishgan olimni har kuni ham uchratavermaysiz. Elliot Sudalning shaxsiy hayot haqida hech narsa ma'lum emas. Taxminlarga ko'ra, bu yigit hali bo'ydoq. Shuning uchun ham bu yigitni yoqtirib qolgan qizlarning hali imkoni bor. Olim esa uning uchun haqiqiy sevgi bu ilm-fandir. Okean hamda undagi jonivorlar u uchun eng qiziqarli narsalar ekanini aytmoqda. Elliot okeanlarni qariyb 4 yildan beri o'rganib kelmoqda. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring.